Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar, navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Bugun bir kichkinagina lekin juda ham qulay ishni yengillashtiradigan bir narsa haqida gapirmoqchiman. U ham bo'lsa live reload xususiyati. Demak, Sublime Textda yoki biror bir endi bizni holatda Visual Studio Code dasturlarida sayt bilan ishlash jarayonida HTML yoki CSS faylini yangilaganimizda, saqlaganimizda shu fayllar brauzerda avtomatik ravishda yangilanishi kerak. Shuni ko'rib o'tmoqchiman va Sublime Text va Visual Studio Code orasidagi bir-birini farqini ko'rsatib o'tmoqchiman. Demak, birinchi bo'lib nima qilishimiz kerak? Sublime Text dasturi agar bizda yuklanmagan bo'lsa, Sublime Text.com saytiga kirib, bu yerdan mana download tugmasini bosib, Sublime Text dasturini o'zimizga yuklab o'rnatib olishimiz mumkin. Bu yerda demak, umumiy xususiyatlari yozilgan, ayrim ko'p foydalanadigan qulayliklari keltirib o'tilgan mana bu yerda. Shular bilan tanishib, o'rnatib ko'rishimiz mumkin. Demak, Sublime Text dasturida ishni yengillashtiradigan, qulaylik keltiradigan packagelar bor. Sublime Text tili bilan aytganda packagelar. Ularni qayerdan ko'rsak bo'ladi va qanday qilib o'rnatsak bo'ladi? Ularni ko'rish uchun demak, birinchi bo'lib package control degan narsani o'zini o'rnatib olishimiz kerak Sublime Text dasturida. Undan keyin shu package control yordamida shu repozitoriyda bor, mana bu yerda har xil turkumga qarab bo'lib qo'yilgan shularni orasidan xohlagan packageimizni o'rnatishimiz mumkin. Mana endi bu yerda trending, new, popular va labels deb nomlab qo'yilgan. Bizni holatimizda live reload degan package kerak bo'ladi. Mana bu package. Shuni ichiga kiradigan bo'lsak, demak, bu kim tomonidan yaratilgan, qachon yaratilgan, buni o'rnatish usullari va hokazolar yozilgan. Lekin biz buni Sublime Text dasturi yordamida osonroq o'rnatib olamiz. Misol uchun mana Sublime Text dasturida turibmiz. Package o'rnatmoqchimiz. Buning uchun eng oson yo'li Ctrl Shift P, Mac'da bo'ladigan bo'lsak, Command Shift P tugmalarini baravariga bosib Install Package deb yozamiz. Enterni bosamiz va ahamiyat qilayotgan bo'lsangiz, hozir mana repozitoriyga yuklanayapti va bizga shu repozitoriyda mavjud bo'lgan packagelarni ro'yxatini taqdim etadi. Bu yerdan demak live reload deb yozamiz. Mana ro'yxatda chiqdi. Endi enter tugmasini bosamiz. Yana ahamiyat qiling. Mana bu yerda installing package live reload deb yozayapti. Mana live reloadni o'rnatib oldik. Endi keling buni tekshirib ko'ramiz. Tekshirib ko'rish uchun nima qilishimiz kerak? Mana bu yerda packageda nima qilish kerakligi to'g'risida yozilgan. Buni demak oson yo'li mana bu yerda tushuntirib o'tilyapti. Lekin bu narsa bizda brauzer bilan birga ishlashi uchun biz Chrome dasturi uchun ham live reload extension degan narsani qo'yib olishimiz kerak. Demak, mana Live Reload degan extensionimiz bor. Bizni holatimizda o'rnatilgan ekan. Shuning uchun Add to Chrome degan yozuv chiqdi. Mana bu yerdan uni ko'rishimiz mumkin. Extensions. Va bu yerda mana Live Reload degan narsa bor. Detailsni bosamiz. Bu yerda demak, mana bu opsiyalar yoqilgan va Live Reloadning o'zi ham yoqilgan turibdi. Yaxshi. Keling, endi Sublime Text dasturida shu narsani tekshirib ko'ramiz. Demak, Sublime Text'ni ochdik. Biror bir loyihani qo'yib olamiz. Loyihani qo'yish uchun demak, menyudan Project menyusini bosib, ichiga Add Project deb turib, mana bizning holatimizda mana bu www papkasini qo'yib olamiz. Mana bizda demak, loyihaning fayllari, index fayli va mana bu yerda CSS fayli bor ekan. Demak, index faylini hosil qilib olamiz. Bizda emmet package o'rnatilgan bo'lgani uchun mana bunday qilib yozib, bu yerga misol uchun live reload deb yozib turamiz va hozir tekshirish maqsadida
CSS papkasi ichidagi style CSS faylini ham ulab olamiz. Endi shu narsani browserda ham ochib olamiz. Mana hozir biz yozgan dokumentimiz. Buni ichida hozir men yana bitta yangi oyna hosil qilib olay. Bu oynani enini mana bunday qilib turaman. Ham sublime text, ham browser oynasi ko'rinishi uchun. Mana demak, biz hosil qilgan faylimiz. Ichini ko'radigan bo'lsak, mana biz yozgan narsalar. Hozircha hech narsa yo'q. Ana endi mana bu yerga biror bir matnni yozib, Ctrl S tugmasini bosganimizda shu o'zgarishlar mana bu yerda avtomatik ravishda hosil bo'lishi kerak. Bu narsa ishlashi uchun Sublime Textda yana Ctrl Shift P ni bosamiz. Live Reload deb yozib, mana bu yerga Live Reload Enable Disable Plugins degan joyiga bosamiz va Enable Simple Reload deb qo'yamiz. Shunda Refresh Page When File is Saved degan narsani tanlaymiz. Mana bu yerdan tanladik va mana bu yerda ham mana Live Reload extensionini yoqib qo'yamiz mana bunday qilib. Ana endi keyingi gal biror bir matn yozib, Ctrl S tugmasini bosganimizda browser tomonidan avtomatik yangilanish hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek juda ham qulay. Shu narsani endi keling CSS orqali ham qilib ko'ramiz. Misol uchun bodyga background berib ko'ramiz. Mana ahamiyat qilayotgan bo'lsangiz, browserga o'tayotganim ham yo'q. Sublime textni o'zidan Ctrl S tugmasini bosish kifoya bo'layapti. Xuddi shunday qilib Live Reload bilan ishlasak bo'ladi. Bu endi Sublime Textdagi holat. Keling endi xuddi shu holatni Visual Studio Code dasturida takrorlab ko'ramiz va ko'ramiz bu qanchalik u yerda oson yoki qiyin. Visual Studio demak Visual Studio code.visualstudio.com saytiga kirib, Visual Studio haqida umumiy ma'lumotlarni olsak bo'ladi. Mana bu yerda demak, download tugmasi turibdi. Buni download qilib ko'rsak bo'ladi. Download qilib olganimizdan keyin bunga qanday packagelar mavjudligini mana bu marketplace tomonidan ko'rsak bo'ladi. Demak, Visual Studio tilida aytganda extension deyiladi va bu extensionlarning orasidan bizga live server degan narsa qiziq. Keling Visual Studio'ni o'zini ishga tushiramiz. Mana bu yerda hech qanday papka qo'shmagansan loyihangga deyapti. Bu yerda keling bizni hozirgi papkamizni qo'shib olamiz bu yerda ham. Mana demak biz ishlayotgan fayllar mana bu CSS faylimiz. Bu index.html faylimiz. Mana endi bu yerda extension o'rnatish uchun mana bu tugmani bosishimiz mumkin. Yoki bu yerda ham Ctrl Shift P ni bosishimiz mumkin sababi Sublime Text hotkey, ya'ni tugmalar kombinatsiyasini bu yerda ham ishlaydigan qilib avvaldan qilib qo'ygan edim. Shunday usuli ham bor. Buni bosib, mana bu yerga demak, live server deb yozamiz. Mana demak, live serverga aloqador extensionlar ro'yxati chiqdi. Live serverni bosdik. Biz qidirayotgan extension demak, mana bu yerda installni bosamiz. Install bo'lgandan keyin bu yerda reload degan tugma hosil bo'ladi. Mana bu yerda shu extensionni o'zini qanday qulayliklarga ega ekanligini ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana bu yerda qisqacha yozilib, hamma narsa yozilib kelinayapti. Xohlasak bu yerdan ko'rsak bo'ladi. Xohlasak mana bu official extension sahifasini ichidan ko'rsak bo'ladi. Mana bu yerdan. Yoki shu yerni o'zidan install tugmasini bossak bo'ladi.
Demak, ozgina vaqt talab etadi. Sababi bu extensionni yuklab olib o'rnatishga urinayapti. Avvaldan yuklab o'rnatib qo'ymadim, chunki misol tariqasida siz bilan birga qilib ko'rsatganim tushunarliroq bo'lsa kerak deb o'yladim. Hozir ozgina kutib turamiz yoki mana bu yerdan dokumentatsiyani o'qib turishimiz ham mumkin. Endi nimaga Visual Studio Code va Sublime Text orasida solishtiruv amalga oshirilyapti degan savol bo'lishi mumkin sizda, bu tabiiy. Ancha paytdan beri Visual Studio Code dasturiga o'rganmoqchi yoki o'tmoqchi bo'lib yuribman, lekin Sublime Text'ga o'rganib qolganligim sababli va uning ayrim qulayliklaridan voz kecha olmaganligim sababli hozircha Sublime Text'da ishlayapman, lekin Visual Studio Code dasturi ham ancha stabil holatga kelib qoldi va ko'pchilik tomonidan faqat yaxshi baholarni eshitayapmiz. Mana demak, Live Server extension o'rnatildi va Visual Studio Code dasturini o'zini reload qilishimiz kerak. Mana reload qilib oldik. Bu yerda ham mana bu sahifani ishga tushirib turamiz. Va ana endi mana bu tugmani bosishimiz kifoya bo'ladi. Go Live ni bosdik. Go Live ni bosganimizda xuddi shu sahifa mana bu havola orqali bizga ochib ko'rsatildi. Mana endi keling bu yerda o'zgarish kiritib ko'ramiz. Bu yerda liniyalarning soni 5 ta bo'lsin. Mana bunday narsa bo'lsin. Ctrl S ni bosdim va bu narsa avtomat ravishda brauzerda yangilandi. CSS failga o'tdik. Rangni o'zgartiryapmiz. Va bu narsa avtomatik ravishda o'zgaryapti. Mana bunday. Mana bunday holatda. Ko'rib turibsizki, Visual Studio Code dasturida live reload qilish ozgina osonroq yoki qadamlar soni kamroq bo'lib amalga oshdi. Demak, hozircha ko'rsatmoqchi bo'lgan qulayliklarim shulardan iborat. Video pastida iloji bo'lsa izohlar orasida izoh qoldirib keting. Shunday format, ya'ni kichkina-kichkina qulayliklarni ko'rsatib boradigan videolar sizga ma'qulmi yoki yo'qmi? Ham iloji bo'lsa, agar video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing, agar kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'lish, ya'ni subscribe tugmasini bosishingiz mumkin. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.